يا محمد يا أحمد يا محمد يا أحمد يا أمين يا أمين الله. Ki xalq bilan yashar ekanmiz, turli xil xulqlarni, axloqqa ega bo'lgan kishilarni ko'ramiz. Har xil tortishuvlarga boramiz, munozaralarga boramiz. Hayot ekan, ba'zan nohaqdan kimdandir gap eshitamiz, zulm ko'ramiz. Lekin musulmon odam azizlar, har qanaqa holatda kechirimli bo'lishligi lozim ekan. Kechirimlilik bu mu'minga xos narsa. Albatta buning uchun jasorat, taqvo, Allohdan qo'rqish kerak. Tabiiyki, sizga zulm qilib turgan odamda, sizga yomonlik qilib turgan odamda kechirib yuborishlik oson narsa emas. Sizga Alloh imkoniyat berib, unga yomonlik qilishlikka qodir bo'la turib ham kechirib yuborishlik ham oson ish emas. Lekin buni hammasi inshaalloh Alloh azza va jalla bu kechirimliligimiz uchun bizga juda ham katta savoblarni va'da qilyapti. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "Estaizu billah va in ta'fu va tasfahu va taghfiru fa innalloha ghafurur rahim." Agar sizlar bir-birlaringizni af etsalaringiz, koyimasalaringiz, kechirib yuborsalaringiz, albatta Alloh sizlarga nisbatan mag'firatli va rahimlidir. Biz kechirganimiz uchun Alloh ham bizni kechirar ekan. Biz af qabul qilganligimiz kabi Alloh bizni afimizni qabul qilar ekan. Agar biz kechira olsak. Ba'zan odamlarga kechirimlilik haqida gapirsak, af qilish haqida gapirsak, aytadilarki, "Ey domla, har kim o'zining ichidan o'tganini o'zi biladi. Bilmaysiz-da siz u menga nimalar qilganini. Qanday qilib men uni kechiray?" deydi. Holbuki eri xotin orasida arazlashib yurish, aka-uka orasida arazlashib yurish, qo'ni-qo'shni orasida bir joyda ishlayotganlar orasida umuman hozir arazlashib yurmaganda o'zi yo'q bitta jamoada. Lekin gapirsak mana shu gapni gapiradilar. Nima qilamiz? Qayerdan bilasiz domla deydi. Juda ham qalbimga og'ir botadigan ishlar qilgan. To'g'ri, bandasiz, xafa bo'lishga haqqingiz bor. Lekin kechirmayman devorishlik kerak emas. Buning uchun eng oson yo'li siz Alloh azza va jallani oldidagi bandalik xatolaringizni bir tafakkur qilib ko'rishingiz kerak ekan. Qancha xatoimiz bor? Allohni hamma aytganini qilyapmizmi? Bilasizmi, Allohni afuv, kechirguvchi, rahim, rahmon sifatlaridan tashqari sabr degan ism ham bor. Sabr qiluvchi. Hech o'ylab ko'rganmisiz, sabr qilishlik uchun odamga musibat yetish kerak. Allohga musibat yetmaydi-ku sabr qilgan. Kasallik bo'lish kerak, bir qiyinchilik bo'lish kerak. Lekin Allohni sabr o'ta darajada oliy sabr qiluvchi sabr ismi bor. Payg'ambarimiz alayhi salom aytadilarki, dunyoda Alloh kabi insonlarni aziyatiga sabr qiladigan biror kishi yo'q. E'tibor bering. Rasulimiz alayhi salom aytibdilar, dunyoda Alloh haqqi azza va jalla kabi odamlarning aziyatiga sabr qiladigan biror kishi yo'q. Ular Alloh taologa shirk keltirsalar ham, Allohni farzandi bor desa ham Alloh ularni kechirib rizq beradi deb aytdilar. Dunyoni qayerida ko'rdingiz kofirlar yashaydigan o'lkadan quyoshni nurini olib qo'yganini? Balkim bizdan yaxshiroq yashayotganlari bor. Qayerda ko'rdik isyon qilganligi uchun, Allohga gunoh bo'lganligi uchun Alloh uni havosini olib qo'yibdi? Yo'q azizlar, Alloh haqqi azza va jalla hammaga barobar qilib rizqimizni berib turibdi. Kechirib turibdi. Aziyat beryapti. Alloh haq azza va jalla uni yo'qdan bor qilib yaratib qo'ysa, unga sherik kel. Shirk degani bu unga sherik qilish, Alloh saqlasin. Yoki bo'lmasa boshqalarga o'xshab Allohni, payg'ambarini Allohni o'g'li deb da'vo qilishlik.
lekin Alloh mana shunga sabr qilyapti. Rizq beryapti, kechiryapti. Lekin nima uchun biz kechirmasligimiz kerak? Nega azizlar? Agarki Alloh azza va jalla bizning gunohlarimizni kechirmaganda nima bo'lar edi? Biz o'ylaymizki, namozimiz bilan, ibodatimiz bilan, qilayotgan yaxshi amalimiz bilan jannatga kiramizmi? Bu bandaligimiz azizlar, Allohning rahmati bilan kiramiz jannatga. Agar Alloh adolatga oladigan bo'lsa, birgina bergan ko'zi uchun biz ming yillar ibodat qilsak, uni shukronasini ado qila olmaymiz. Lekin Allohning rahmatidan umid qilib, Alloh azza va jallaga bandaligini bajo keltirib turibmizki, jannatidan benasib qilmasin deb. Shunday ekan, biz qanday qilib bir-birimizni kechirmasligimiz kerak? Holbuki Alloh azza va jalla Qur'onda aytib turgan bo'lsa, siz bilan biz Qur'onni sevadigan, Qur'onni eshitganda qalbi titraydigan, ko'ziga yosh keladigan mu'min banda bo'lsak-ku, bu gap Allohning gapi bo'lsa-yu, qandoq qilib buni muhokama qilishimiz mumkin? Bir o'ylanaylik azizlar. O'zingizni farzandingizga bir topshiriq aytsangiz, topshirig'ingizni muhokama qilsa, rahbar bo'lsangiz, qo'l ostidagilarga topshiriq berganingizda muhokama qilsa, qanchalik jahlingiz chiqadi? G'azablanasiz. Men otaman axir deysiz. Nega aytganimni qilmaysan bolam deysiz u, lekin o'zingiz Alloh Qur'oni Karimda hey kechir desa kechirmasligingizni tasavvur qiling endi. Alloh azza va jalla kechiringlar bir-biringlarni deyapti. Modomiki jamiyatda yashar ekanmiz azizlar, mu'min musulmonlar bir-birimizni kechirib yashasakkina baxtli, saodatli bo'lamiz. Odam kechirmasa uni qalbi og'rib yuraveradi. Biror odamdan yomonlik ko'rgan bo'lsangiz, uni o'ylanib yuraverasiz, ko'rganingizda diqqat bo'laverasiz, lekin u sizga hech qanaqa manfaat bermaydi. Agar kechirib yuborsangiz edi, bu katta savob bo'lardi.